Inson hayotiga tahdid og'ir jinoyat. Uni o'ldirish esa o'ta og'ir jinoyat hisoblanadi. Assalomu alaykum. Turfa olam bugun sizning e'tiboringizga eng ko'p odam o'ldirgan ayollar haqidagi ma'lumotini davom qildiradi. O'tgan videorolikda siz olis Meksikadagi taxminan 91 kishini qotiliga aylangan opa-singillar haqida ko'rgan edingiz. Bu safar hikoya qiladiganimiz esa Avstriyada Vena shahrida sodir bo'lgan. Vena shahridagi Lines shifoxonasida hamshira bo'lish orzusi bilan ishga kirgan 23 yoshli sanitar Valtero Wagner 1983-yil bir bemorga o'ta ko'p darajada morfin berib, uni o'ldiradi. Va u hech kim bilmagan bu sirni o'zi bilan birga shu shifoxonada xizmat qilgan 19 yoshli Mari Gruberga aytadi. Tez orada Linesda ajal farishtalari 3-taga yetadi. Ya'ni ular qatoriga yana bir hamshira 21 yoshli Irene Lidlf kelib qo'shiladi. Bir yil o'tmay ular 4-ta bo'lishadi. Shifoxonada uzoq yillardan buyon sanitar bo'lib ishlab kelayotgan 43 yoshli Stefania Mayer 4-chi Azroil hamshira sifatida o'lim kvartetiga birlashadi. Ular qurbonlarini asosan Koreya yoshi o'tgan bemorlar orasidan tanlashgan. Qo'shtirnoq ichidagi farishtalarning qaysi biriga bemorlarning injiqligi yoqmagan bo'lsa, bu bemor uzog'i bilan shu kuni tunda bu yorug' olamni tark etishi kerak bo'lgan. Ular keksa, hayotni ko'rgan bemorlarni bu dunyoda hamma ishni qilib bo'ldi, endi ketish kerak deb hisoblashgan. Ammo inson hayotini olish faqat yaratganning ishi ekanligini va bu katta gunoh ekanligini ular ma'lum muddat unutib qo'yishgan. 1983-1989 yillar orasida Valtero Wagner boshchilik qilgan oq xalatli jallodlar kam deganda 41 kishini o'ldirishgan. Bu ularning iqroridagi son xalos. Ammo politsiya shu yillar orasidagi sirli o'limlarni hisoblaganda qurbonlar soni 300 taga yetgan. Biroq oq xalatli qora farishtalar faqat 41 ta o'limni bo'yniga olishgan xolos. Vena sudi bu jinoyatni Avstriya tarixidagi eng jirkanch va eng vahshiy jinoyat deb baholadi. Birlashgan qonxo'rlarga esa bir-biridan 1989-yil jazo tayinlandi. Unga ko'ra to'da boshi Valtero Wagner va uning sevimli dugonalari umrbod qamoq jazosiga hukm etilgan bo'lsa, Stefania Mayer va Mari Gruberlar 11 yildan keyin namunali xulqi uchun muddatdan oldin qamoqdan ozod etilgan. Valtero Wagner va Irene Lidlflarning ozodlikka chiqqani yoki hayot ekanligi to'g'risida hech qanday ma'lumot yo'qligi uchun sizdan uzr so'raymiz.